Voy, manda hozir juda zo'r she'r keldi boboyi ko'rib. Davay aytaman. Muhammad Yusufning do'ppi she'ri. Do'ppi kiymay qo'ydi odamlar. Bir shoir, bir nosirdan boshqa. Sochlar silliq, silliq qadamlar. U og'irlik qilyapti boshga. Rost do'ppilar, yolg'on do'ppilar. Kinolarda qolg'on do'ppilar. Chust do'ppilar, anjon do'ppilar. Munchoqdek marg'ilon do'ppilar. Do'ppi kiymay qo'ydi odamlar. Bir shoir, bir nosirdan boshqa. Men ham sizga berdim savollar. Shlyapamni bostirib boshga. Do'ppi kiymay qo'ydi odamlar. Ko'ngil esa ko'rmoq tusaydi. Madaniyat gullagan damda. Kallaga e'tibor susaydi. Do'ppi kiymay qo'ydi odamlar. Na uyda va na ko'chada. Mir temirlar, g'afur g'ulomlar. Yechgan do'ppi qoldi tokchada. Bu qandayin ko'rgulik savdo? Do'ppi kiymay qo'ydi xaloyiq. Boshga loyiq do'ppi yo'qmi yo? Bosh qolmadi do'ppiga loyiq.